Baburmi? Bobur deysizmi? Bobur. Bobur kurva. Quelli che pirdoli. Bobur kurva deydi. Bu ham hayron nimaga quvlayapti. Charchamasmi? Charchadi. Vo, hansirab qolibdi aka. Oo. Nima xohlaysan deyapti. Nima? Ot tasha ablah qilamiz. Nimaga qochding deydi. Sen nimaga quvladingiz deydi. Quvlagani uchun. Ko'rganmiz, xuddi o'shanda o'tdi-da. Qanday qochding? Bu hansirab o'lib qoldi. Quvlayotganda o'zi ham hansirayapti. Konkretniy. Ko'z ko'zga tushganda nima his qildinglar? Bechora. Voy, yana dars quvladi, onasi emsin. Aka, O'ldirguncha quvlamoqchi shekilli buni. Shuncha to'xtadi, gapi bormikan? Gazi qochdi endi.